hammaga salom do'stlar sizlar bilan pulmeker bozor asta sekinlik bilan tiklanayotgan bir paytda biz aerodroplar seriyasini davom ettiramiz do'stlar demak bu galgi video ham aerodrop haqida bo'ladi mini aerodrop desa ham bo'ladi kim eshitgan bo'lsa baby dogi degan o'sha mem coin bor umuman olganda mem juda judayam e'tibor bermaymanu ammo kecha e'tiborimni tortdi demak grafikka e'tibor bersanglar juda yam yaxshi o'sish ko'rsatgan bir ming uch yuz foizgacha o'sibdi twitterga kirib ko'rdim twitterda esa bir millionga yaqin obunachi bo'lyapti hozir demak balki bu yili yoki keyingi yili buni hech kim bilmaydi trendga chiqishi mumkin ya'ni shib inuga o'xshab yoki bo'lmasam dogi coinga o'xshab trendga chiqishi mumkin mem koillarni yomon demoqchi emasman ammo juda yam ko'pchiligi e, skamina ya'ni skam bo'lib chiqadi ammo bu degani o'sha mem coillarda pul ishlash iloji yo'q degani emas pul ishlasa bo'ladi тем более o'sha tekin bo'lsa hozir aerodrop bo'lyapti qanday qatnashishni ko'rsataman tekinga sizga 10 e, milliard token berishadi bahosini esa ko'rib turibsiz o'zingiz super tekin ya'ni demak bir tonna nollardan keyin to'rt ming bir yuz to'rt men umuman bilmayman qanday nomlanadi bunaqangi raqam menimcha ko'pchilik bilmasa kerak qanday nomlanishini masalan nol butun o'ndan bir nol butun yuzdan bir nol butun mingdan bir bu yerda milliarddan to'ri bo'ladimi qancha bo'lishini to'g'risi bilmayman bilganlar komentariyada e, qoldiringlar demak bu yerda Ethereumda qilingan ammo Binance Smart Chainda ham mavjud mana ikkita nima bor kontrakt bor nimaga qo'shishlaringiz uchun MetaMaskga bemalol mana shu joydan kontraktni olib qo'shinglar eslatib o'taman biz coin marketapdamiz bilmaganlar uchun juda ham ko'pchilik juda yaxshi bilishadi bu yerdan qanday ma'lumotlarni olish mumkin nimasiga предложенияsiga kelsak to'rtu sakkiz kvadrillion ya'ni shibainudan umumiy shibayinuni предложения sidan to'rt почти besh barobar ko'p bizga esa bu arzonligi qimmatligi emas eng muhimi necha foizga o'sishi qiziqtiradi ya'ni agar trendga chiqsa balki yaxshigina o'sish berar nima bo'lganda ham hozir tekinga token berilyapti umuman olganda men yuz foiz ishonch hosil qilmadim bu aerodrop tekinga bunchalik o'n yetti dollarga teng bo'lgan tokenlarni tarqatishyapti ammo nima bo'lganda ham bizdan hech narsa ketmaydi qatnashib ko'ramiz demak bitta ikkita сotsiaльный setlarga obuna bo'lish kerak xolos bo'ldi uni ustiga juda yam yaqin qisqa vaqt qoldi demak o'n yettinchi fevralda tokenlarni chiqarish mumkin demak kelinglar aerodropda qatnashamiz boshladik demak описания ссылка bor o'sha sсылка orqali telegram botga o'tishingiz mumkin demak bu yerda startni bosganingizdan keyin xuddi shunday oyna ochiladi join aerodrop tugmasini bosamiz strelkada ko'rsatilgan keyin esa strelkada ko'rsatilgan tugmaga yana bir marta bosamiz bu yerda umuman olganda ko'rsatyapti sizga o'n milliard token beriladi bu o'n yetti dollarga teng referal uchun esa ikki milliard besh yuz million token beriladi har bittasi uchun bu esa to'rt dollarga teng ekanligini ko'rsatishyapti demak strelkadagi tugmachaga bosamiz va bu yerda telegram kanalga a'zo bo'lish kerak birinchi strelkada ko'rsatilgan sссылка orqali o'tib a'zo bo'lasiz va qaytib kelasiz ikkinchi strelkada esa telegram kanaligizni akkauntini yozishingiz kerak sobachka bilan ya'ni email deydimi mana shu belgi orqali mana shu joyga telegramingizni manzilini yozasiz do'stlar keyingi shag esa keyingi qadam bu youtubega ob obuna bo'lish bu yerda kanal degan joyga birinchi strelkaga bosasiz youtubega o'tib obuna bo'lasiz qaytib kelasiz va mana shu joyda ikkinchi strelka ko'rsatilgan joyda youtube ismingizni kiritasiz do'stlar eslatib o'taman mana shu belgini keragi yo'q email belgisini keragi yo'q saбачкani u siz faqatgina youtubedagi ismingizni yozasiz xolos bo'ldi keyingisi esa twitter twitterga o'tasizlar birinchi strelka orqali twitterga o'tib obuna bo'lib yana qaytib kelasizlar va albatta ikkinchi strelkada ko'rsatilgan twitter akkauntingizni ismingizni yozasiz manzilini ya'ni bu yerda email bilan yoziladi va eng oxirgi qadam bu yerda metamask adresni kiritishingiz kerak metamaskga o'tasiz adresni скопировать qilasiz mana shu joyga vstаvвить qilasiz va shu bilan enter ya'ni bo'ldi va bo'ldi bu yerda sizga ko'rsatyapti hozir o'n milliard token berildi sizga demak vidrave tugmasi orqali chiqarishingiz mumkin bu yerda balansni tekshirasiz mana shu referal joyidan esa siz referal ssilkangizni olishingiz mumkin odam chaqirish uchun vinздрав mana shu joyga hozir bossanglar 17 yanvargacha deb yozuv chiqadi demak 17 yanvarda qanday hmm, qilib chiqarishni пока bilmayman ya'ni vinздravga bosgandan keyin menimcha o'zlari bizni adresimizga tashlab berishlari kerak umuman olganda shunday bo'lishi kerak по идее demak o'n yettinchigacha ham oz muddat qoldi bir haftadan ko'proq muddat demak qancha referral yig'ishga ulgursanglar shuncha ko'p token nima bo'lganda ham bizdan hech narsa ketmaydi albatta sinab ko'ramiz shuning uchun do'stlar qatnashinglar ko'ramiz men esa sizlar bilan xayrlashaman keyingi videolarda ko'rishguncha keyingi videoni xudo xohlasa muet haqida qilishga harakat qilaman albatta hammaga sog'lik salomatlik katta foyda katta pribilь do'stlar